Assalomu alaykum. Onalar, opalar, singiljonlar va kelinlar. Xush kelibsiz mening YouTube kanalimga. Bugun sizlarga duxovkada pishirilgan tovuq, sabzi va o'tlar bilan qilingan sousli tovuqni pishiramiz. Ana uchun 4 ta kartoshka, 2 ta piyoz, 3 ta xovuch, 3 ta pomidor, 3 ta dolka sarimsoq piyoz, 2 ta yarim tadan bevar olamiz. Keyin tuz, qora bevar, bolgar kalampirlarini olamiz. Hozir borim bularni kubik-kubikda kesib fasuldiga qo'yamiz. Sabzini kesamiz. Yashil bevar bilan qizil qalampirni kesib qo'ydik, suganni kesdik. Hozir pomidorni kesamiz kubik-kubikdan. Keyin sarimsoqni kesamiz. Barisin qo'yamiz. Hozir kartoshkani tozi kubik bilan kesib qo'yamiz. Tovuqni ozgina muzlangan irigan tovuqni kubik-kubik chiroyli kesib fasudimizga qo'yamiz, idishimizga qo'yamiz. Keyin tuz, qora murch, qizil murch, moy, barin ustiga qo'yamiz tovuqni kesib bitirgandan keyin. Keyin ustiga pomidor sousidan qilingan sousni ustiga sepamiz. Keyin barin aralashtiramiz. Moyi va souslari singsin uchun hammasini aralashtiramiz. Aralashtirgandan keyin moyli kalitni ozgina suvlab ustun qapatamiz. Ustun qapatgandan keyin ani duxovkaga pechga qo'yamiz. Bizning pechning gradusi 180 dan 200 ga bo'lish kerak. 45 minut 1 soatdan keyin chiqargandan keyin ustun ochib 15 minutga yana duxovkaga qo'yamiz. Chiqargandan keyin ustun petrushka, ukrop barisin chiqarib ustiga güzel-güzel chiroyli sepamiz. Opalar, onalar, singiljonlar va kelinlar, agar sizga bu men qilgan tovuqni yoqsa kanalıma abone bo'ling. Like qo'ying. Sizni kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Umushlar baxt, uzun ömür tilayman. Agar o'zbek tilida çok yaxshi ko'rinishmagan bo'lsam, kechirasizlar.